Tabiyan Xudo yaqindan 5 minut ham yetkazdi. Hay, молодец. Bosim ishlarni pulni veringlar, akalaringiz otabiyan ettiraversin bu yerda. Ishlikdan o'tirasizlar. Hay, молодец. Nimalar shunda yozilgan, sallaqasida. Hava ekranni ustida turadi. Sallaqasida yozilgan. Xudo xohlasa, shu ishlarimiz bir yil garantiya, Shuhrat aka. Layk bosish kerak bunda. Layk bosaverasiz, xudo xohlasa. Zakirdatib layklarni bosaverasizlar. Hava shu safarlarni To'ydan kelib like bosamiz. To'ydan kelib layk bosasizmi? O'slanki, o'slan. Yaxshi, sog' bo'ling. Yaxshi. Joyam qo'yam bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xudo xohlasa. Assalomu alaykum hammaga. Bugungi ishimiz 4 noyabr 2025 yil, Ahmad Yassaviy ko'chasi, 11 uydagi ishlarimizni ko'rib chiqamiz. Bu xonadonimizda gaz bor, gazlashtirilgan bu xonadonimiz. Bu xonadonimizga 2 million so'mlik котёл dan qo'yib beryapmiz. Bu yerda gaz bor aynan. Yana gazimiz, горелка lar zamonaviydan qo'yib beryapmiz. Mo'rlarni har doimgidek samovar, suv donlari, обратка подача larini, резьба larni urib beryapmiz, тёплый пол tortish uchun. Расширительный bak yuqoriga 2. Bu yerimiz zal bo'ladi. Zalimizni ikki yerine qo'yib beryapmiz. Turbalarimiz 32lik, 25lik turbadan o'tgan. Turbalarimiz, yine bellarimiz yine devordan ochiq turibdi. Yine devordan ochiq turadi. Batareyalarimizni har bir qovurg'asini 90 ming so'mdan olib keldilar. Kraniklarimiz 60 ming so'mdan oldilar. Уже hozir yine yoqib berdik. Soat 5:30 bo'ldi. Kechki soat 5:30. Уже yine 12 minutdek bo'ldi, qizib boshladi, xudo xohlasa. Sistemamiz обратка подача li bo'lib o'tib turibdi. Свет o'chsa ham самотек ishlab turaveradi. Dalanimizda yine 15 штук batareya. Banaga ustayaniki. Döşüklərimiz akkuratный bo'lib döşülgan Ama dalan to'g'ri. Tashkil bo'lib turibdi yine. Bu yerimiz koridor bo'ladi. Bu yerimiz ham 15 штук batareya qo'yib beramiz. Bu yerini plastiklatib beryapmiz. Bu yerimiz ham mehmonxona bu yer. Döşüklari ham akkuratный bo'lib döshiladi yine. Bu yerimiz yangi aytgan koridorni обратка si bu yerdan tushirib, polteyindan olib kelib, bu yerdan taqib qo'yibmiz. Bu qara bir narsalar upani amerikanka bilan taqqanmiz, 25lik turba bilan. Batareyani sho'rindan suv oqizdi, ochib tuzatdik. Xudo xohlasa, konkretniy bo'lib turibdi hozir. Turbalarimizni, polteyindan o'tadiganlarini shunday izolenta bilan izolyatsiya etamiz. Xudo xohlasa, polni teyindan o'tgan turbalarimiz churmaydi, zanglamaydi. Xudo xohlasa, ishlarimizga garantiya beramiz. Hey. Hey. Bu yerimiz spalniy bo'ladi. Spalniyimiz ham Hey, bu döşüklari ham o'ta akkuratный. Devordan ochiq turibdi yana turbalarimiz. Qaziqlarimizni. Avvalgi fasonda qaytarilmaydi. Shu o'rnina kelganda, shu o'rni o'zini turbani tagina borib tushirib beramiz. Bu yer ham spalniy bo'ladi yine. To'shaklar ham, bu yerniki ham akkuratniy bo'lib to'shilgan. Ko'rishlaringiz mumkin yine. Batareyalarni, kraniklarni iladilar. Ikkisini ham ilib turib, ertang bo'rin malyar ketaman desa kranikni iladilar. Ish o'rnidan yechib olib, batareyani oladilar dambani, orqalarini shpaklovka, malyar ketib, oboylarni bosib, xudo xohlasa ishlayveradi malyarchiklarimiz qiynalmaydi. Kimda kima shunday отопление ishlari kerak bo'lsa, ekranda nomerlarni qo'yamiz, xudo xohlasa. Tochkasini 400 ming so'mga ishlab beramiz. Like bosib, podpiska bo'lib, xudo xohlasa qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar, xudo xohlasa. Hozir uyasini ham bir og'zim so'zlashib ko'ramiz. Yo'q, öyle diyor. Ban taraf yana uyni egasi bo'ladi, Shuhrat ham bo'ladi. Yaxshi. Shuhrat aka, Hazır Mursa mı mi? Yo'q. Mursa? Hazır Mursa? Shuhrat aka, shu aytilgan ishlardan ko'nglingiz to'ldimi? Acayip zapurli. Konkretniy bo'lib qizib turibman beringiz. Ava Tutib ko'ring. Ha? Tutib ko'ring hozir ustunda, xudo xohlasa eshitdi. Mursa ne? Ne ber şey? Nereden geldi bir söz söyleş gerek. Ayt beni Şükrət indirip abi. batarya'nı ötüp batarya'nı. Nasıl oku, nasıl oku? Ağaya bulup zararı yok lan. Kime Kız söyleşecek? telefona karab, telefona karab. Yok, telefonda kim işler? Şunu söyle. Ben işte. O'ris tili ishladi, o'ris tili. Ha, o Yine şeyler. ata Şu bataryani ko'ring. Ha, Ruslan. Yok. Ya başka hemen. Özü neye? Yaxşı oldu. Seferde yürüyende hemen. Yok ata beni ettiler. Kuday. Shu aytavering safarda yurganlarni ham. Sefer değiller. Böyle hemen de. Yine Atabiyan'ı vurdular. Kudaşki yakkandan 5 mut hemen kızdı yani. Ay malades. Basın işlerini pulunu verdin ekelerini Atabiyan'a ettiriversin bir yerde. İşçikine oturasınlar. Ay malades. Ömürleri nesinde yazılgan? Sallakasında. Hava etrafının üstünde durar. Sallakasında yazılgan. Xudo xohlasa shu ishlarimiz 1 yil garantiya Shuhrat aka. Like basış gerek mi lan? Like bosaverasiz xudo xohlasa. Hatırlatıyor. Jakirdatib likelarni bosaverasizlar. Hava yüzü seferde yani Toydan gelip like basan. To'ydan kelib like bosasizmi? O sıran ki, o sıran. Yaxshi, yaxshi, sağ olun. Yaxshi. Yaxshi. Koyan bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xudo xohlasa shunday videolarni, qiziqarli videolarni chiqarib turamiz xudo xohlasa eldan kelgancha. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar.